Assalomu alaykum. Ushbu dasturimizda Black Star vakili MC Doni haqida ma'lumot beramiz. MC Doni 1985-yil 18-dekabr kuni O'zbekiston Respublikasining Toshkent viloyatida tug'ilgan. Asl ismi Doniyor Ismoilov bo'lib, Toshkentda tug'ilgan va bolaligi, o'smirlik davrlari Farg'onada o'tgan. So'ng Rossiyaga ko'chib ketgan. Hozirda Black Star guruhi solisti Timati, ya'ni Timur Yunusov bilan birga ijod qiladi va shu guruh vakili hisoblanadi. Kasbi aktyor, Rossiya repi va R&B ijrochisi bilan MC Doni taxallusida yuradi. MC Doni Moskva klubi Garajning rezidenti hisoblanadi. 2014-yilda Baroda, ya'ni Soqol nomli taronasiga ishlangan klip bilan Rapper sheriklari va Timati hamda Black Star ancha mashhur bo'ldi. 2014-yilning dekabrida qisqa metrajli Kapsula filmida Timatiga berilgan Yegorum Abramenko ssenariysi MC Doniga topshirildi va MC Doni shu filmda ishtirok etdi. 2014-yili MC Doni yilning eng yaxshi MC klubiga sazovor bo'ldi. MC Doni Timati bilan qanday tanishganini aytdi. Men Moskvaning MC klubida ishlardim. Ajoyib kunlarning birida Timati menga qo'ng'iroq qildi va o'z guruhiga taklif qildi. Biz uchrashdik va shaxsiy mavzularni kelishib oldik. Hammasi shu, keyin birga ishlay boshladik. Timati juda ham yaxshi. 2 yildan beri uning yomon tomonini ko'rmadim va eshitmadim. Ijod vaqti ijod bilan shug'ullandik. Biz birga yaxshi ishladik. 2015-yil MC Doni taniqli xonanda Natali bilan Ti Takoy deb nomlangan qo'shiq kuylashdi. Ushbu klip ham Barodi kabi ommalashdi. Doni sport bilan shug'ullanadi. U bokschi bo'lishni xohlardi, lekin estradaga kelgani bilan u mashqlarni tashlab qo'ymadi. Hozirda Doniyor Ismoilov rep yo'nalishida MC Doni, Doni Topor, The Black taxalluslari bilan yuradi. Kanalimizni kuzatishda davom eting. E'tiboringiz uchun rahmat.